Assalomu alaykum do'stlar. Shaxmat olami kanaliga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan birgalikda hamyurtimiz Javohir Sindarov hamda dunyoga mashhur va ma'lum bo'lishga ulgurgan Abhimanyu Mishra o'rtasidagi partiyani ko'rib o'tamiz. İki raqib Javohir Sindarov hamda Abhimanyu Mishra yaqinda bo'lib o'tgan Tata Silches musobaqasida Gollandiyaning Wijkenzee shahrida bo'lib o'tgan B guruhida 9-bosqich o'yinlarida to'qnash kelishdi. Abhimanyu Mishra hozircha Amerika Qo'shma Shtatlari bayrog'i ostida shaxmat donalarini suradi, lekin o'zi aslida kelib chiqishi hindistonlik shaxmatchi hisoblanadi. Va nimaga aynan ushbu partiyani tanlab o'tganim to'g'risida hozirroq sizga gapirishadigan bo'lsak, avvalambor bizning Javohir Sindarov albatta ham yurtimiz va uning partiyalarini juda ham kam ko'rdik, chunki hamma e'tibor A guruhida Davodirbek Afsatorovga qaratilgan edi. Va o'z navbatida uning raqibi sabab bo'lmoqda o'sha partiyaning chiqishiga Abhimanyu Mishra juda ham hammaga ma'lum va mashhur bo'lishga ulgurgan shaxmatchi hisoblanadi o'zining yoshiga qaramasdan. Xo'sh, nima gap? Abhimanyu Mishra juda ham yosh bo'lishiga qaramasdan mashhur shaxmatchi. Buni bilish uchun esa biz biroz o'tmishga qaytishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni Sergey Karyakinni 12 yoshu 7 oylik paytiga rossiyalik shaxmatchi grossmeyster. Nimaga aynan 12 yosh 7 oyligi? Chunki o'sha yoshda va o'sha oyda Sergey Karyakin birinchi bo'lib shaxmat rekordini, ya'ni o'ziga xos rekord, yosh grossmeysterni o'rnatgan edi va qo'lga kiritgan edi ushbu unvonni, grossmeyster unvonni va rekord o'rnatgan edi eng yosh grossmeyster bo'yicha. Va uning rekordini oradan ancha vaqt o'tgandan keyin aynan mana shu shaxmatchi Abhimanyu Mishra buzishga muvaffaq bo'lmoqda. Ya'ni Sergey Karyakindan o'tib ketdi. Uning rekordi esa hozirda dunyoda bo'yicha birinchi o'rinda turadi. 12 yoshu 4 oyda grossmeyster unvonini qo'lga kiritgan yosh grossmeyster hisoblanadi. Va aynan mana shu sabablarga ko'ra ushbu partiyani tanlashga va sizlarga ko'rsatib o'tishga va yo'l-yo'lakay dunyoning eng yosh grossmeyster bilan tanishtirib o'tishga maqsad qildim do'stlar. Va o'ylaymanki, ushbu partiya ham qiziqarli bo'ladi degan umiddaman. Ushbu video ham umuman olganda hozir birgalikda kelar, partiya qanday natija bilan yakunlanganini bilib olamiz do'stlar. Sizda shaxmatni yaxshiroq o'rganish istagi paydo bo'ldimi? Lekin shu bilan birgalikda sizni vaqtingiz yo'qmi? Bu holda ushbu onlayn kursim aynan siz uchun mo'ljallangan. Siz ishingizdan chalg'imagan holatda yoki bo'lmasa o'qishingizni tashlamagan holatda uyingizda o'tirganda shaxmatni yaxshilab o'rganishingiz imkoniyati paydo bo'ldi. Ushbu kursim hammasi onlayn formatda o'tiladi. Kursim yordamida siz 2-chi razred shaxmatchi darajasiga ham erishishingiz mumkin bo'ladi. Bemalol ushbu kursni xarid qilish uchun pastdagi ssilkaga kirib, Telegram orqali menga bog'lanishingiz kerak bo'ladi. Xususan partiyani ko'rishni boshlaymiz do'stlar. Birinchi urushni Javohir Sindarov E4 yurish bilan boshlab bermoqda va bizda tizchilancha himoyaning Naidov varianti yuzaga kelmoqda. Abhimanyu Mishra albatta jangovar yurishni tanlamoqda. Mana bu yerda B5 yurishni ko'rmoqdamizki, hozir Ferzga qanotda hujum qilishni darhol boshlash niyati bor. Javohir Sindarov esa otni D5 yurish bilan javob berdi va fil B7 yurishdan keyin ko'rmoqdamizki, hozir piyoda hujum ostida. Hozircha esa A4 yurishni qilmoqda Javohir Sindarov, shoshilmayapti. Mana bu yerda otni olish ham mumkin edi Abhimanyu Mishra, lekin ishonchliroq o'ynashga harakat qildi. B yurish bilan javob berdi. A4 D6 hamda F3 yurishi shunchaki piyodani himoya qilmoqda. Pozitsionni o'yin G6 yurishni qilmoqda Abhimanyu Mishra. Keyinchalik filini G7 katiga joylashtirish bilan uzun diagonalga hamda drakon variantini qo'llamoqchi. Keyinchalik esa ruh uradi A4 yurishi bo'ldi partiyada. Ot D7 va endi ko'rmoqdamizki, o'z otini C5 katiga joylashtirgan holda vilka berish maqsadi bor. Albatta, Javohir Sindarov bu narsani ko'rdi va o'z otini B3 ko'rmoqda. Hozir endi ot C5 keladigan bo'lsa, u holda otni olishi mumkin bo'ladi. Otda esa endi hozirgi paytda E5 katiga qarab kelmoqda. Ferzga hujum, Ferz E3 ga, fil G7, fil D2, Ferz D7 yurishi. Ruhga hujum, ruhni olib qochmoqda A3 katiga va qisqa rokirovkadan keyin esa o'z filini C3 ga joylashtirmoqda. Ya'ni mana bu qora yo'lakli kuchli bo'lgan filga qarama-qarshi raqibini joylashtirgan holatda. Keyinchalik partiyada ruh C8, rokirovka ot C6 katiga qarab kelmoqda. Mana bu yurish biroz noaniqroq yurish hisoblanadi. To'g'ri, mana vaziyatda albatta mana filni almashtirish nohohlagan bo'lishi mumkin Abhimanyu Mishra, lekin o'sha yerda sovuqroq o'ynashi kerak edi. Ya'ni o'z otini C4 ga yurishi kerak edi mana bu tarzda, ya'ni faolroq holatda. Vilka hozir albatta fil bilan olish kerak. Javobni olishdan keyin esa misol uchun fillar ham doskani tark etishi mumkin edi. Orzusi Abhimanyu Mishrani u holda ruh C1 ga filni himoya qilish maqsadida, u holda ruh C8 mana bu C liniyasi bo'yicha ochiq liniyani egallagan holatda bosim qilishni davom etishi mumkin edi. Ushbu holatda pozitsiya juda ham
umuman teng holatda bironta ham shaxmatchida ustunlik yo'q va keyinchalik partiya o'yiniga qarab davom etishi mumkin edi. Lekin Pikmanya Mishra otini C6 yurgan holda fillarni almashtirishni davom etmoqda maqsad qilgan holatda. Fillarni almashtirishni uddasidan chiqdi, lekin ko'rmoqdamizki, Sindarovning oti sekin-astalik mana bu C4 katagi bo'yicha B6 katagiga qarab intilmoqda. Hozir Vilka xavfi bor, shuning uchun o'z ruhini D7 katagiga yurmoqda. Lekin bu yurish ham unchalik ham yaxshi emas, balki noaniqlik desak ham to'g'ri bo'lsa kerak. O'sha yerda qanday o'ynash kerak edi? Yaxshisi o'sha vaziyatda Pikmanya Mishra uchun eng yaxshisi albatta o'z ruhini D8 yurishi va qarshi hujumda imkoniyatini qidirishni boshlash kerak edi. Keyinchalik D5 yurishi bilan pozitsiyani ochish maqsad bilan o'yinni davom ettirishi ham mumkin edi. Shu vaziyatda baribir qolarda biroz bo'lsa ham passiv holat, xoqlarda ustunlik bor, lekin har holda o'yinni davom ettirishi mumkin bo'lardi. Durang hech bo'lmasa durang natijasiga umid qilgan holatda. Lekin partiyada ruh C7 yurishni qilmoqda Pikmanya Mishra, shunchaki filini himoya qildi va Vilkadan xavfidan qochgan. Lekin ot baribir B6-ga qarab kelmoqda. Javohir Sindarov ruhga hujum qilmoqda. Ruh B8. Mana hozirda ruh C3 yurishdan keyin pozitsiyaga ahamiyat qilamiz do'stlar. Albatta, mana pozitsiyada qo'llarning figurasi bir-biriga bog'lanmagan, bir-biri bilan umuman aloqasi yo'q va xuddiga urushdagi o'xshab, askarlar bir-biri bilan ratsiya orqali bog'lanib turmasa qanday holat bo'layotganligini va urushni boy berib qo'yishni albatta imkoniyati katta bo'ladi. Mana shu holatga o'xshatsa bo'ladi. Figurlar bir-biridan oyog'idan, qo'lidan bog'langan. Xullas, shu vaziyatda shundoq ham ko'z bilan ko'rish mumkin oqlarning pozitsiyasi anchagina yaxshiligini. Keyinchalik Pikmanya Mishra F5 yurishdan boshqa yaxshiroq yurish topa olmadi. Ya'ni pozitsiyani ochish maqsadida va qarshi hujumga imkoniyatlarni qidirish uchun Ferz C4 yurishni qabul qilib oldi, lekin Ferzga hujum, Ferz E5 katagiga egilishga majbur bo'ldi. Mana bu yerda fil B3 yurishni qilmoqda Javohir Sindarov, shunchaki filini mustahkamroq bo'lgan katakka yo'naltirishmoqda. Albatta, mana bu diagonal oqlarning fili uchun juda ham yaxshi hisoblanadi. Ruh F8 yurishni qilmoqda keyinchalik Pikmanya Mishra, lekin bu ham noaniqlik hisoblanadi. Shu vaziyatda boshqacharoq o'ynash mumkin edi. Ya'ni F7 yurishini qilish kerak edi mana bunday tarzda. Javobni olishdan keyin esa, misol uchun E6 yurishi bo'lardi qo'llarda va keyinchalik D5 yurishi bilan pozitsiyani ochish maqsadida qarshi hujumlarga yetarlicha variantlar bor edi. Lekin ushbu pozitsiyaga borishni balkim xohlamadi, balkim biron-bir yoqtirmagan ko'zdan qochirgan narsasi bo'lishi mumkin. Har holda bu narsa bizga qorong'i. Shuning uchun Pikmanya Mishra partiyada ruh F8 yurishidan keyin F4 yurishini qabul qilib olmoqda va hozir ko'rmoqdamizki, F7 yurishiga hozir umuman vaqt yo'q. Ferzni olib qochish kerak va albatta A5 katagiga qarab kelmoqda. Bironta bir yaxshi katak bundan boshqa ko'rinmaydi. Keyinchalik Javohir Sindarov o'z filini E6 katagiga joylashtirmoqda. Juda ham kuchli filga ega bo'lmoqda va ruh hujum qildi hozir filga. Lekin mana bu vaziyatda Javohir Sindarov super yurish qilmoqda. Ya'ni B4 yurishi mana bunday tarzda piyodasini qurbon qilmoqda va Ferzga hujum qilmoqda. Albatta, mana bu vaziyatda Pikmanya Mishra oldi mana bu piyodani, chunki boshqa variant ham yaxshi variantdan o'zi topish qiyin. Va bir qarang, e'tibor bering, fil hozir hujum ostida. Ruh ham o'z zamonida qanaqadir vaziyatda hujum ostida qolib ketishi mumkin va ot ham mana vaziyatda bitta ham ishonchsiz himoyada. Lekin Javohir Sindarovda hammasi hisob kitob qilingan va u ozoddan D5 katagiga qarab yurmoqda. Mana bu vaziyatda hozir Vilka 4tali Vilka bo'lmoqda. O'z navbatida o'z ruhini himoya qildi mana bu tarzda, ishonchliroq tarzda. Va filni olishga ham hozir imkoni yo'q qolgan, chunki 3tala Vilka, 2ta ruhga hamda Ferzga va albatta nima qilish kerak? Ferzni olib qochish kerak. Chunki eng qimmatbaho figura hisoblanadi. Pikmanya Mishra tushunib yetmoqda vaziyatni og'irlashganini va mana bu vaziyatda piyodani olishdan boshqa yaxshiroq variant topa olmadi. Ferzar doskani tark etdi. Keyin esa mana bu vaziyatda ko'rmoqdamizki, Javohir Sindarov ruhni olmoqda va o'z navbatida asosiysi filni himoya qilgan holatda e'tibor bering. Va hozir filni olish imkoniyati yo'q. Pikmanya Mishra esa partiyada o'z otini D4 yurmoqda keyinchalik va Vilka bergan holatda mana bu E2 tagida balkin sifatni yutib olishni maqsad qilayotgan bo'lishi mumkin. O'z navbatida Javohir Sindarov otini E8ga yurmoqda va Vilka bermoqda birinchi bo'lib Pikmanya Mishradan oldin va ikkinchi ruhni ham yutib olmoqda. Vilka bilan bitta ruhni qaytarib oldi Pikmanya Mishra, lekin ot urada H7 yurishidan keyin juda ham yosh va birinchi bo'lib rekord qo'ygan shaxmatchi Pikmanya Mishra o'z mag'lubiyatini tan olishga majbur qildi Javohir Sindarov do'stlar. Mana shunday tarzda, juda ham kuchli tarzda o'z ustunligini va g'alabaga erishishga muvaffaq bo'lmoqda bizning hamyurtimiz ushbu mashhur bo'lgan shaxmatchidan. Demak do'stlar, mana shunday tarzda o'z nihoyasiga yetdi ushbu partiya Javohir Sindarovdan juda ham kuchli g'alabasi bilan. Pikmanya Mishra dunyodagi eng yosh grossmeyster bo'yicha rekord qo'ygan bo'lsa, bizning hamyurtimiz ushbu yosh grossmeysterni birinchi bo'lib mag'lubiyatga uchratgan o'zbek shaxmatchisi sifatida rekord qo'ymoqda do'stlar. Mana shunday yarishda o'ziga xos bir ravishda natija desak ham to'g'ri bo'lsa kerak.
va Javohir Sindarov ushbu musobaqada g'alaba qilishni uddasidan chiqa olmagan bo'lsa ham, mana shunday kuchli Barselona bizga sovg'a qilib ketdi do'stlar. Va o'ylaymanki, sizlarga ham ushbu video ma'qul keldiga umiddaman va yaqindan tanishib oldingiz degan umiddaman. Yana bir bor Abhimanya Mishra dunyodagi eng yosh shaxmatchi hamda grossmeyster unvonini qo'lga kiritgan inson bilan do'stlar. Va shu bilan mana video ham o'z nihoyasiga yetdi. Kelasi videoda ko'rishguncha deb qolaman. Xayr, salomat bo'linglar do'stlar.